Assalomu alaykum my business obunachilari. Sizlarni kanalimda ko'rib turganimdan juda ham xursandman. Bilaman, anchadan beri kanalimizga yangi video joylaganim yo'q. Sababi bizani kanalimiz yana bittaga ko'paydi. Inamarket TV deb yozasizlar va o'sha yangi kanalimga obuna bo'lib qo'ysangizlar, xudo xolasi, u kanalga har 2 kunda birida, 3 kunda bir yangi video joylayman. Mana shu yerda turgan avtomobillarni ko'pini obzorni qilib o'sha kanalimga joylashtirib qo'yganman. Kirib tomosha qilsizlar bo'ladi. Narxlari, motorning ortkuchi, hamma ma'lumotlarni aytganman. Ancha oldin bir akamiz mana shu gelikni narxini so'ragandi, obzor qilib bering degandi. O'sha akamizning talablariga binoan o'sha kanalimizga yangi mana shu gelikni obzorini qilib, narxlari haqida ma'lumot berib, motorlarning ortkuchlari haqida ham ma'lumotlar berib kanalimga joylashtirib qo'yganman. Mana shu yerda turgan juda ham ko'p mashinalarni obzorini o'sha kanalga joylashtirganman. Kirib obuna bo'lib qo'ysangizlar, bundan keyin ham nasib bo'lsa yaxshi-yaxshi obzorlar chiqadi. Mana bu yerda qaraysizlar, Audi ni A4 mashinasi turibdi. Taxminan 50-60 ming atrofda dollar kursi ko'tarilgani hisobiga mana bu Mercedeslarni hozirgi kunda 30 ming, 27 ming atrofda olasizlar. Salonni ham bir qator ko'rsatib o'tkazaman. Juda ham chiroyli. Salondan juda ham shirin hid kelyapti. Mana bu Audi ham juda ham zo'r ishlangan. Hozir eshigini ochaman. Yo'q, tablosi yonmadi. Ishi ruchkasini qaraysizlar qanaqa? Ochilar. Mana bu yoqdan ham ko'rsataman. Mana bu yoqda qaraysizlar. Juda ham zo'r avtomobillar turibdi. BMW X5, X6. Mana X6. GLE, GLS. Ikkalasini ham rangi zo'r. Salonni ham bir qator ko'rsatib o'taman. Bu yangi kuzov, oxirgisi. Buni rangi ozroq ochroq ekan-a. Mana saloni. Mana shu Mercedes salonidan zo'r hidlar keladi-da. Juda ham shirin. Davotchigi bor. Eshikda o'zi tortib oladi. Panoramasi bor. Mana. Narxi 100 mingdan yuqoriroq. Diskam qarang, 22 razmerda. Xullas, yangi kanalimizga hammani taklif qilaman. Har birimizga shunaqa mashinalar minish nasib qilsin. Keyingi video roliklarda ko'rishguncha.